Варочный apparati ham originaldan, ham narxi hamyonbopidan so'raganmidingiz? Impuls brendidan 3 xil сварочный apparat ko'rsataman: 300 li, 350 li, 400 li. Профессиональный сварочный apparatimiz. Eng kichkinasi, minisi 300 li, MMA 300 tali bo'ladi. Sifati zo'r, garantiyasi 1 yil bo'ladi. Narxini atiga 80 dollar qilib beramiz. 4 электричка свободно yoqib beradigan apparatimiz. Ikkinchisiga Impuls Germaniya texnologiyasi, sifati мощный sidan MMA 350 tali model сварочный apparatimiz, narxini atiga 100 dollardan qilib beramiz. Bunisini ham garantiyasi 1 yil bo'ladi. Eng hamyonbopi, eng ustalarni mazzasini qochiradigan apparatimiz MMA 400 tali. Xullas, 5 li elektrodgacha свободно yoqib beradi. Impuls 400 dan ishlatganlar bo'lsa, kommentariyada fikrlarni kutaman. Narxi atiga 120 dollar, garantiyasi 1 yil, komplektatsiyasini bitta ko'ramiz. O'zini original massa держак lari, o'zini maskasi, ремень igacha chiqadi. Garantiyasi 1 yil. Xuddi shu komplekt narxi 120 dollar. Xuddi shu komplekt 350 amperli сварка uchun massa держак lari, o'zini maskalari, чётка lari, narxi 100 dollardan. Endi mana bu komplektga bitta e'tibor beramiz. MMA 300 tali, narxi 80 dollar. Komplektdan o'zini, xo'p, кожаный перчатка lari, hamula очки si va original massa держак lari. Xuddi shu komplekt narxi 80 dollar. Mana bu narsa faqat 300 talidan chiqadi. Narxlar bitta-bitta eslatib o'taman. Impuls 300 tali 80 dollar, Impuls 350 tali 100 dollar, Impuls 400 taligi 120 dollar. Videoga like bosib, kanalga подписка bo'lib ko'rasizlar. Pastda nomer qoldiraman, aloqaga chiqaverasizlar. 12 viloyatga доставка lar bor. Доставка lar kelishilgan holda. Original kemping apparat so'raganlar uchun Impulsdan 3 xil original сварочный apparat ko'rsataman, eslatib o'taman, garantiyasi 1 yil. Uchalasidan bittasi, любой ni olasiz, 1 yil garantiyasi bilan qilib beraman. Impuls 280 lik ko'rib turibsizlar, eng ходовой model. Uchtadan qulog'i bor. Sifati zo'r. Ham сварка da, ham kempingda ishlab beradi. Narxini atiga 210 dollar qilib beraman. Профессиональный apparat, 1 yil garantiyasi bilan. Ikkinchisiga bo'lsa, Impulsni MiG 300 li apparati, Pro variant, инверторный bo'ladi. Past to'klarda ham ishlab beradi. Bagajga ham katta-katta simlar ham tushib ketaveradi. Xo'p, моторчик lari ham original, полностью metall bo'lyapti. Narxini atiga 260 dollar qilib beraman. 260 dollarga 300 li varianti. Xuddi shuni 350 talik Pro modeli, eng kuchaytirilgan modeli, uchtadan quloqlari bor. Xo'p, ham сварка da, ham kempingda ishlaydi. Bagajlariga katta-katta simlar tushadi. Полностью hammasini моторчик lari metall korpus, sifati yaxshidan. Eng профессиональный apparat bo'lgancha 1 yil garantiya beramiz. Narxini atiga 300 dollardan qilib beramiz. Hammasini komplektdan bir xil original kemping держак i, original сварка ga massa держак lari, maskalari, komplekt bir xil. Bunisini ham massa держак i bir xil, bunisini ham, bunisini ham. Narxlar bitta-bitta eslatib o'taman. 280 taligini 210 dollar qilib beramiz, 300 amperligini 260 dollar qilib beramiz, 350 taligini 300 dollar qilib beramiz. Narxlar yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga подписка bo'lib ko'rasizlar. Pastda nomer qoldiraman, aloqa chiqarasizlar.